Ассалому алейкум, биздин каналдын катталуучулары, баардыгыңыздарга Ноокат мал базарынан салам. Бүгүн 10 апрель 2022 жыл. Кой, эчки бааларын тартабыз. Андыктан сиздер биздин каналда колдоп, лайк басып, каналга катталып коюңуздар. Мына. Токсар, ассалому алейкум. Канча атасыз эчкилерди? Жок, бере албайм. Соода боло элек. Баасы канча эми, баасы? Сураган жок, сурап деген жок. Баасы канча экен, баасын айтайын. 5тен де. 5000 сомдон, а? 5000 сомдон мына. Кетти. Кайсыл кетти, ака? 7000ге сатылдыбы? Ургачылар. Мына 7000ге сатылып кетти. А, жакшы мына. Канчадан булар? 17ге бере койгон. Экөөнүбү? Төртөө. Төртөөнү 17 000ге. 17ге бере койгон. 17 000ге сатылып атыптыр мына эчкилер. 17 000ге. Ургач экен а булар, а? Балдар, а? Мына эркекпи? Эркек. Мына ургачы. Ургач мына. Энелери мыналар экен. Охо, мына. Я породасы кандай экен булардын? Металл сүт багытында да. Канчадан экен булар? 20дан деп атат эчкилер. 20дан. Булар балдары ошондо. Мына экөө энеси, мына баласы. А, мына экөө энеси деги, мына баласы. Телефон номеруңузду айтың экен издегендерге. YouTubeга чыгарабыз да. 79 менен. 50 50 38. 50 50 50 38. 38ге чалып көрөсүздөр мынага туугандар. Жанагы сүттүү эчкилер издегендерге телефон номерин алдык. Жакшы. Мына көк эчкини канчадан атасыз? Көк эчки 6 экен бар. 6. Бооз окшойт экен, э? Бооз, бооз. Бооз экен. Сураштыбы? Сураш элек ал. Сураш элек. Базардын оозу дагы батпай атат мына. Тыгылып кетиптир. Тыгылып. Мына койлор тартайлычы. Канча бердиңиз аке? Канча бердиңиз аке шуга? 6800. Токту экен, а булар? Токту экен. Аракет аласыңбы? Бербейт атат экен. 6800 сом берипти мына. Канчадан аке булар? Канчадан атасыз аке? 22. Өзүңүздүкүбү? Жок, азыр алдым ал. Жууга 22 000 сом экен мына. Бул эркек экен, а? Эркек экен, баласы. Булар токту аке? Канчадан булар? 10 000 сомдон экен мына. Канча болду аке ушул? 13 000 сом. Кетти мына. Чылай базардын. Канча тишеми? Кайсы? Экөө. 4 тиштен. 6 тиштен. 6 тиштенби? Канчадан деп атасыз? 13төн кем бар деп атам. 13 000 сомдон мына. Козулар эми аке. Козулар канчадан аке? Булар 7000ден, ооба. Бул 7000. 7000ден. 7000ден. Булар 10 000ден. Булар 10 000. Эркекпи булар? Эркек, а. Эркек экен. Канча беришти? 16 600 берди экөөсү. Экөөнүбү? 16 600 сомго сатылып аптыр. А, кочкор экен да. Койлор канчадан экен мына ушул? 20данбы? Кайсы мыналары ушул да? Ооба, энелери булар, козу. Мына энелери мыналар экен. 20 000 сом. Үчөө тең эркек. Козулар үчөө тең эркек экен. 2 тиш койлор. 2 тиш койлор. 20 000 сомдон мына. Жакшы. Экен болду деп мына. Кайсы болду аке? Баласы барбы? Канча бердиңиз? 13 000. 13 000. Мына баласы экен, а? 13 000. Таксыр бербейсиң, жакшы болду. 13 миң жаман сурап алды. 13 миң сомдон. Токтуну канчада атасың мынаны? 11'den. 11 миң сомдон мына. Кел кочкорбу? Бул экөө кочкор. Канчадан булар экен? 10'dan kemi. 10'dan kemi бар экен мына. Мына улачылар, а? Солуктар. Канчада атасыз булар? Soluklarda 12'den lira. 12 миң сомдон мына. Канча болду экен шулар? Канчага сатасыз? Канча? 13 миң сомдон мына. Эркек экен а мына? Qaydan qilding o'tgan kunlarni? O'tgan erkakdi. Balonlu koylar kanchadan aka? Aytmaydi, odamga ham farq qo'yib bor. Bo'ldi aka. Bak hozir odam negizi toppash kerak. Manga. Bular qo'chqor ekanmi? Qo'ymi? Qanchada bo'ldi aka shu? Qancha oldi aka? Qanchada olasiz o'zi? 40 danmi? Qancha o'zi 40 aka? Uchovi. Oho, mınaga qo'ylar qarangizlar. Bugun o'ta ko'p kirib turar. Qanchadan bo'ldi ekan shular, a? Bilmedim meni. Bolali qo'ylar ekan, a, bordiq, a? Bishkekdan kelgan qo'ylar deb o'tir. Bishkekdan kelibdi. Azob, nar joqda o'xshaydi esi. Bunda shapka ekan. Ha, mınaga. Oz. So'raysiz bosmi? Qo'ylar kimdan aka? Qanchadan dotasizlar? Boz qancha ekan? 20'dan 25'dan. Cho'nglar 25'dan. Endi bola qo'zi qo'ylar ekan. 20'dan 25 ming so'mgacha ekan. Qancha berishdimi to'g'on? 5 ta. Endi 5 ta bunaqa. A bu yoq so'rayotadi. Bu Bishkekdan kelgan deydi-ku, shol chinmi? Chin. Parodasi qanday bo'lib qoldi shunda? Bilmayotgan parodasi. Anladım.